Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlarimiz. Sinfdan tashqarida ko'rsatuvni boshlaymiz. Odatdagidek, demak, bugun bir yaxshi insonni taklif etganmiz ko'rsatuvimizga. Dunyoning 70 dan ortiq prezidentlari bilan uchrashgan o'zbek o'g'loni, O'zbekiston darts federatsiyasi prezidenti, Birlashgan Millatlar tashkilotining Nyu-Yorkdagi bosh qarorgohi, bosh assambleyasida faoliyat yuritgan inson, xalqaro tadbirkor Mirshod Shokirov bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Mirshod aka, yaxshimisiz? Rahmat. Alloh shukr. Siz yaxshimisiz? Rahmat, yaxshiman. Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi maktabga keldik. Bu yerda, demak, iqtidorli yoshlar bilan uchrashuv o'tkazamiz. Ular sizni ko'rishga mushtoq bo'lib o'tirishibdi, suhbatlaringizni tinglash ilinjida o'tirishibdi. Bolalik yillaringiz haqida gaplashamiz. Qolaversa, ularni qiziqtirgan barcha savollarga javob beramiz. To'g'ri, siz berasiz. Xolisi, aslida u hayajon meni o'zimda bor, chunki men ham bu uchrashuvni aytganingizdan beri haqiqatda kutdim juda ham. Chunki bolalik yillarimga oxirgi paytlar o'ylab qarasam, murojaat qilmagan ekanman va aynan mana shu Muhammad Al-Xorazmiy maktabining o'sha eng ilg'or yoshlar namoyandasi hisoblangan juda ham bir o'qimishli o'quvchilari tarafdan beriladigan savol meni juda ham qiziqtiryapti va men bu kunni kutdim haqiqatda. Umid qilamanki, ham biz uchun, ham ular uchun bir manfaatli ko'rsatuv bo'ladi. Shu o'rinda bolaligingizda shu o'quvchi bo'lganmisiz yoki qanday o'quvchi bo'lgansiz? Darslardan qochganmisiz? Yo'q, men umuman shu o'quvchi bo'lmaganman. Qaytanga juda ham bir kam gap bo'lganman. Futbol o'ynamaydigan o'quvchi bo'lganman. Ko'chada o'ynamaydigan o'quvchi bo'lganman. Faqat kitob o'qiydigan, nazarimda shunaqaroq bo'lganman. Hattoki botanik degan nomni ham olishga ulgurganman ba'zi sinflarda. Ko'p o'qishga harakat qilar edim. Ya'ni bilardimki, bu yagona yo'l muvaffaqiyatga meni yetaklaydigan, boshqa tayanadigan biror bir resursim bo'lmaganligi sababli faqat qo'limdan keladigan nima? O'qish faqat. Shunday ekan, o'qishdan keyin 5 olish kerak. 5 esa bu muvaffaqiyatni bir namoyandasi hisoblanadi-da, muvaffaqiyatni ko'rsatkichi hisoblanadi. Shuning uchun 5ga intilganmiz, o'qiganmiz, qo'ldan kelgancha baholab o'tiramiz. Sizda muvaffaqiyatli insonlar bilan uchrashish o'quvchilarga ham o'zgacha kuch va motivatsiya beradi. Bugungi til bilan aytganda, unda ketdik. Xolisan, ketdik. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat, o'tirib olishingiz mumkin. Demak, aziz o'quvchilar, Mirshod Shokirov bugun mehmon. Siz bilan, demak, biznes haqida, bu insonning bolalik yillari haqida, demak, suhbatlashamiz. Boshlaymiz unda. Marhamat, joyimizni egallashimiz mumkin. Qadrli o'quvchilar, O'zbekistonimizni kelajagini men bu yerda ko'rib turibman. Hozir ayni damda bu maktab dargohiga kirib kelar ekanman. O'zimni yoshlik davrlarim ko'z oldimga keldi va bu qaro ko'zlarni ko'rib, bularga havas qilyapman. Bugungi kundagi sharoitlar mutlaqo boshqacha sharoitlarda. Bu maktabning go'zalligini qarang. Bu yoshlarimizni bir xil kiyimda kiyinib o'tirishlari, o'tirish odobiga shunaqa chiroyli amal qilib hammasini o'zidan nur yog'ilib turibdi-da har bir o'quvchini. Buni ko'rib albatta o'zim ham quvonib ketyapman, sizlardan ilhom olyapman. Bugungi kunda buni nomini motivatsiya deydi. Buxorodagi kichkina Mirshod Shokirovning bolaligi qiziq bo'lsa, kimda savol bor? Marhamat.
Kim berishni xohlaydi? Marhamat. Assalomu alaykum. Nam ismim Shahriyor. Hozirgi paytda siz juda ham yaxshi biznesmensiz. Endi sizga savol berardim. Yoshingiz qanaqa o'tgan? Va yoshingizni nima undaganki siz biznesmen bo'lishingiz uchun? Rahmat. Barakallah, rahmat. Rahmat Shahriyor. Juda ham ajoyib va umumiy savol. Bu savolni javobini men hozir boshlasam, ertaga ertalab tugatishim mumkin javob berishdi. Lekin harakat qilaman qisqaroq etishga. O'zi yoshlikdan men diplomat bo'lishni orzu qilganman. Hattoki ko'p intervyularda bu narsani aytamanki, bilasizmi, oynani oldiga kelib, galstukni taqib, oynaga qarab o'zimga o'zim aytardim. O'zbekistonning Buyuk Britaniyadagi favqulodda va muxtor elchisi Mirshod Shakirov janob oliylari deb o'zimni maqtab qo'yardim. Tasavvur qilardim shu narsaniki, bir kun kelib, balkim shu orzuga yetisharman deb. Va yoshligimdan o'zimga maqsad qo'ydim. Men aytdim, diplomat bo'lish uchun nimalar qilish kerak? Eng birinchi narsa diplomat ko'nikmalaridan biri bu til bilish ko'nikmasi, to'g'rimi? Til bilmasa siz hech qanaqa diplomat bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmaysiz. Bu eng birinchi narsa. Shu sabab bo'lsa kerak, o'zimizni o'zbek alifbodan oldin ingliz alifbosini o'rganganman. Shu buzsiz biladigan ABC'ni va yoshlikdan shu faqat til o'rganish muhabbat shundan boshlangan. Va dunyo kezish uchun nima qilish kerak? U uchun ham til o'rganish kerak. Dunyo kezish uchun yana nima kerak? Pul kerak. U pulni qanday ishlab topamiz? Baholi qudrat, imkon qadar biznes qilib pul topishni boshlash kerak. Ya'ni orzuyimmi, xomisi, mani o'zimni orzuyimni qo'ydimmi? Orzuyimga xomiy topishim kerak. U paytda bizda xomiy degan tushunchani o'zi yo'q edi. Biz o'rtaxol oiladan edik. Allohga shukr, yoshligim yaxshi o'tgan, qornimiz to'q bo'lgan, tanimiz but bo'lgan. Faqatgina ortiqcha manba kattaroq orzulariga yetishish uchun biz ozgina boshqacharoq harakat qilishimiz kerak. Xomiy yo'ligini inobatga olib, o'sha xomiy o'zim bo'lishga harakat qilganman. Va biz Buxoro shahrida yashaganmiz. Buxoro shahri bilasizlar, Turkmanistondagi Chorjo degan bir viloyat bilan chegaradosh shahar hisoblanadi viloyat. Va o'sha paytlari poyezdga osilib, tamburlarida o'tirib Chorjoga borib kelardim. Chorjoga borib, o'sha yerdan men eng birinchi qilgan biznesim nima degan savol beradigan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, bir marotaba ishlatiladigan manba soch yuvadigan shampunlar bo'lardi. Bir marotabali, yostiqchalarga o'xshaydi. O'shalardan olib kelganman. Yashil rangligisidan bo'lardi va ruchkalar olib kelardim. Maktabga olib kelib sotardim. Iloj yo'q. Nimadir qilish kerak, pul ishlash kerak. O'sha payt bilasizmi, oddiy bir kichkina bir haqiqatlarni aytaman, u paytlarda oddiy ryukzak borku, ryukzak. Buzi siz biladigan, bugungi kunda hammangizda bor bu narsa. Bu u paytda, lekin biz uchun bu orzu edi. Bu rus tilida aytganda roskosh edi biz uchun-da u paytlar. Ko'pchilik paketda borardi maktabga. Paket ko'tarib yurgan o'quvchilar orasida men ham bor edim. Ya'ni orzuim edi bitta ryukzak sotib olsam-da, o'sha ryukzak bilan maktabga borsam deb. Va albatta bu ryukzakni olish nasib qildi. Ular nimani ketidan? Birinchi navbatda o'sha aytganimdek, o'sha shampunchalarni kelib sotardim-da maktabda. Bitta paketda kitoblar, daftar, ruchkalar bo'lsa, ikkinchi paketda shampun bo'lardi menda. Hattoki maktabda shampunchi degan nom ham qozonganman. Darsdan tashqari bo'lgan paytda boshqa sinflardan kelishardi, shampun olishardi. Lekin o'sha paytda bizni yon qo'shnimiz bor edi. Jamol Xolboyev degan meni eng yaqin do'stim edilar o'sha paytda ular. Va u inson meni eng katta konkurentim edi o'sha paytda o'zida. Ham o'qish borasida, ham men boshlagan biznesda ham konkurent bo'lib qoldilar.
O'qish borasida men haligacha ham aytaman u insongaki, Jamoljon Xolboyev, siz bo'lmasangiz, men maktabda 5-chi bo'lmasdim. Siz bor ekansizki, men bitta ham to'ramaganman maktab davrida. Va men bor ekanmanki, siz bitta to'ramagansiz. Biz bir-birimizdan minnatdormiz. O'sha payt bir-birimiz bilan o'chakishib Вот bilasizmi, urushib, janjallashib ba'zida bir-birimiz bilan musobaqa qilardik. U matematika fani bo'lsin, o'zbek tili, ona tili adabiyoti, tarix bo'lsin, geografiya va hokazo. Ular lekin men qilayotgan ishni o'sha payt ular ham qilishni boshladilar. Ular ham shampun olib keladigan bo'ldilar. Aynan Chorjovdan. Nima bo'ldi keyin? U shampunchilar ular sariq rangidan olib kelishni boshladilar. Men yashildan olib kelganman. Endi hamma o'zini mahsulotini maqtashi kerak sotish uchun, to'g'rimi? Nima bo'lgan? Men aytardimki, u sariq, u tuxumdan qilingan nimalar, shampunchalar, tarkibida tuxum bor va u sochni kepakka ko'paytiradi. O'sha uchun ham mana bundan olishinglar kerak. Bu tabiiy toza mahsulot, ko'rasizlar, yashil rangda, tabiat rangi deb mana shunaqa endi o'zimizni aqlimiz yetadigan darajada bir marketing qilardik. Qarabsizki, taqdirda taqozosi bilan 2 haftadan keyin men shu sariq shampunchalar olib kelishimga to'g'ri keldi-da maktabga. Chorjovga borsam yashil shampunchalar yo'q. Jamol yashil shampunchalar olib kelgan. A bu safar men sariq shampunchalar olib kelganman. Endi o'zgartirish kerak taktikani. Endi nima bo'ldi? U kraska qo'shilgan yashil bo'lgan shuni hisobiga deylardi va meniki tabiiy mahsulot tuxumdan qilingan va u sochlarni juda ham bir chiroyli, jilolik qilib beradi degan bir taktikaga o'tganmiz. Ya'ni biznes shundan boshlangan. Men shampunning yoniga ruchkalar olib kelishni boshladim. Undan keyin bloknotlar olib kelishni boshladim. Qarabsizki, supermarket. Bu paytda kelishardi. Tanaffus bo'lgandan keyin shunday eshigining tagida navbatda turishardi. Shampun kimdan, nimadan? Mirshoddan shampun olgani keldik, ruchka olgani keldik, bloknot olgani keldik. Qarabmanki, maktabda sotadiganlar ko'payib qoldi. Endi nima qilish kerak? Endi-da raqobatchilarim ko'p. Endi nima qilish kerak? Endi shaxsiy brendni rivojlantirish kerak. Shaxsiy brendni rivojlantirish uchun nima qilish kerak? Mani Krugli 5-ta o'qiyotganimni hamma bilish kerak. Va har bitta maktabda bo'ladigan tadbirlarda men maksimal ishtirok etishim kerak. Mani hamma bilsin, mani hamma tanisin. Shundagina mani mahsulotimni ko'proq sotib olishadigan bo'lishadi deyshardim, degandim-da. Va qarabsizki, natijada shunaqa bir holatga duch keldimki, ko'chalarda, ya'ni o'sha tanaffus jarayonida katta sinfdagilar yonimga kelib, qani u Mirshod, qani Mirshod, qani Mirshod, sanmisan bir haftada 75-ta 5 olgan. Ha, qani ko'rsat kundaliging, rostmi bu gap? Ya'ni o'qituvchilar orasida ovozi ketgan o'sha payt. Rostdan ham bitta 4-ing yo'qmi? Yo, 4-im yo'q. 3 ham yo'qmi? Yo, 4 bo'lmagandan keyin 3 nima qiladi menda? Deb o'zimcha o'zimga nisbatan ishonch paydo bo'la boshladi va u osha boshladi. Har xil tadbirlar bo'lardi. Birorta tadbir mansiz o'tmasdi maktabda. Shogirdlarimizga ham, akalarimizga ham aytib turaman ba'zida shuni kulib eslab. Agar etilik tadbirlar bo'lganda sahnada olib boruvchi men bo'lmasam, men u tadbirga kelmasdim. Yoki umumiy rasmga tushilyaptimi, rasmni o'rtasida turmasam, u rasm yirtilib tashlanardi o'sha paytda, bilasizmi? Shunaqa bir bilmadim, yoshlikni qanaqadir bir yondashuv bo'lganda menda shunaqa. Ya'ni o'zimni ko'rsatay, birinchilardan bo'lay. Balkim bu noto'g'ridir, lekin u menga meva berdi. U menga yordam berdi u narsa. Vaqt o'tib men shu narsani tushundimki, inson hech narsadan qo'rqishi kerak emas. Ya'ni odamlar nima deydi? Men hozir shuncha odamning o'rtasida turib bir gapni aytsam, bir savolni bersam, noto'g'ri gapirib qo'ysam, meni ustimdan kulisharmikin? Yo'q. Baraka topkur. Siz shuncha odamning orasidan o'zingizda kuch topdingiz o'rningizdan turib shu savolni berishga. Shunday ekan, siz o'sha
olqishlarga loyiq insonsiz. Va shu narsalarni o'zimga etib, men davom etdim. Ya'ni biznesda mana shu shampuchilikdan boshlab oxiri menimcha bir 6-sinflarga kelib 2 yil davomida shu ish bilan shug'ullandim va 6-7 sinflarga kelib uje haqiqatda odamlar so'rab kelishni boshlashdi. Faqat kimnikini olasiz? Nirshodnikini olamiz. A nimaga? Yo'q, buniki boshqacha. Nimaga? U ham o'shdan olgan, boshqa sotuvchi ham o'sha yerdan olishgan. Aynan shunaqa holatlar bo'lgan bizda va bir marta yana darvozamizni yoniga naqa bir mashina kartoshka olib kelishgan. Sotish kerak uni mahallada. Men mahallada odamlarga eshigini taqillatib kartoshka sotishni boshlaganman, hech kim olmagan. Nima qilganman keyin? Men aytayapman, kartoshka juda ham shirin, Polshani kartoshkasi deganman va uni lekin odamlar quloq bilan eshitib ishonishmayapti. O'tirib o'ylaganman, nima qilsam bo'larkin bu insonlarni ishontirish uchun. Uyga kelganman de, oyjon, menga shu 4 ta kartoshkani pishirib bering, qovurib bering menga. Nimaga? Qilib bering shunaqa. Qovurib berganlarda, men shunday kosaga olib qo'shnilarga qaytib o'sha eshigini yo'q degan eshigini taqillatganimda, yo'q bizga kartoshka kerak emas degan qo'shnilarga borib, mana siz mamini yeb ko'ring, uni shirinligini ko'rasiz qanaqaligini deb. Ular yeb ko'rgandan keyin haqiqatda shirin ekan deb, o'sha yo'q deganlarni 10 tasidan 7 tasi o'sha payt kartoshkani olishgan. Ya'ni ko'ryapsizmi? Bu yerda biznesdagi free sampling degan narsa bor. Ya'ni bir narsani olib kelasiz, hozir ko'rasiz, supermarketlarda nimadir qaysidir mahsulotni sizga tanishtirish uchun degustatsiya qildiriladi, to'g'rimi? Bu free sampling yoki degustatsiya hisoblanadi biznesda. Qarabsizki, men o'ylab o'tirsam, o'sha davrda biz bu terminlarni bilmay turib necha yil oldim bu 35 yil oldimmi, 30 yil oldin kamida o'sha davrlarda biz qaysi terminlarga murojaat qilganmiz, o'zimiz bilmagan holda. Bu diversifikatsiya dediga, mahsulotni assortimentni ko'paytirishga harakat qildik biz. Ikkinchisi shaxsiy brand. To'g'rimi? Shaxsiy brandga e'tibor qaratishni boshladik. Keyingisi nima? Distributsiyani yo'lga qo'ydik, o'sha payt o'zimiz bilgan va bilmagan holda. Yana nimani gapirdik hozir? Free samplingni gapirdik, degustatsiya. Qarabsizki, o'sha maktab davridan boshlab mana shu terminlarni mohiyatini amalda qo'llash boshlaganmiz. Va biznesga muhabbat balkim shundan boshlangandir va u menda diplomatiya bilan azgina aralashib ketdi bugungi kunda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hoji Akbar. Hoji Akbar. Men sizga bermoqchi bo'lgan savolim, siz qaysi oliygohni bitirgansiz? Talaba yillik davrlaringizni, yoki o'sha talabalik paytlaringizda biznes qilganmisiz? Shu haqida gapirib bera olasizmi? Albatta. Rahmat, Hoji Akbar. Ajoyib savol uchun. Bu ham uzun bir tarixga borib taqaladi. Etdim, buxoroliman. Odatda viloyatlarda tug'ilgan o'quvchilar hamisha orzu qiladi poytaxtga kelishga, to'g'rimi? Poytaxtga talpinamiz. O'sish uchun, rivojlanish uchun. Mani maqsadim albatta diplomatiya institutiga o'qishga kirish edi o'sha paytda. To'g'ri, ilmim bor edi, yo'q emas. Tayyorlanganman, yaxshi tayyorlanganman. Baholi qudrat. Ingliz tilidan ham, tarixdan ham, ona tili adabiyotdan ham u paytlar bizda 3 ta fandan imtihon bo'lardi. Davlat test markazi tomonidan qilingan 36 tadan nechtadir urish kerak edi. Ya'ni bizda shunaqa nima bor edi? Atama nechta urib chiqding derdi. 36 ta, 36 ta, 36 ta. Xullas, mana shu savollarga to'g'ri javob bergandan keyin ball yig'asiz va institutga kirasiz. Men ne umidlar bilan Toshkentga kelganman. Diplomatiya institutini qabul bo'limiga kelganimda menga shunaqa ma'lumot berishgan ediki, grant xalqaro aloqalar, xalqaro munosabatlar fakultetida grantga faqatgina bitta joy qolgan. Qolgan hammasi olimpiadada yutganlar, Zulfiya mukofoti sovrindori va hokazolar u paytda imtihonsiz o'qishga qabul qilinardi-da.
Men kelganimda men aytdim ki bittigina joy. Agar kirsam shunga kira olaman yoki kira olmasam kontraktda o'qiya olmayman, imkoniyat yo'q. Qaytib yana Buxoroga ketishimga to'g'ri keladi. Orzuim qanchalik kuchli bo'lmasin, xohishim qanchalik kuchli bo'lmasin, o'sha paytda emotsiyamni yiqqan holda men to'g'ri qaror qabul qilishim kerak edi. Ya'ni u qaror nima? Men aytdim. Asosiy maqsad nima hozir ayni damda? Toshkentga kelib olish. Toshkentda yana institut qurib qoptimi degan savolni o'zi ko'tardim o'zimga. Men aytdimki, O'zbekistonda nomi chiqqan boshqa institutlar ham bor Toshkentda. Va ro'yxatni tuzganimda menga eng yaqin bo'lgani bu O'zbekiston Davlat Jahon tillari instituti bo'ldi. Endi o'zimizga ishonch kuchli, juda ham yuqori ishonch. O'sha maktab davridan kelgan uy ishonchlar, akademik litsey davridan kelgan uy ishonchlar. Men aytdimki, qanchalik xohishim kuchli bo'lmasin, men to'g'ri qaror qabul qilishim kerak hozir. Shunda jahon tillariga bordim. Qarabmanki, u yerda necha kishi qabul qilinadi o'qishga? 700 kishi. Naqd 700 kishi. Ama aytdim, men 5000% bu o'qishga kiraman dedim. Nima qilaman dedim hozir riskovat qilib. Men o'zi tavakkul qilishni yaxshi ko'raman, risk qilishni yaxshi ko'raman. Har biringiz risk qilishni yaxshi ko'rishingiz kerak. Bo'lmasa hayotda bir narsaga erishishingiz qiyin bo'ladi. Lekin janoblar, xonimlar, risk bilan ahmoqgarchilikni ham, nodonlikni ham o'rtasida juda ham kichkina nima bor-da? Men risk qilaman, men o'q qilaman deb yonib turgan binoning ichiga kirib ketmaysiz-ku, to'g'rimi? Azgina 7 o'lchab bir kesasiz-da, agar hammasi joyida bo'lsa, keyin u binoga kirib ketasiz. Shunday ekan, men ham aytdimki, mayli o'qishga nima qiling, jahon tillariga o'qishga topshirdim. O'qishga topshirdim. Ko'zimni yumgan holda testlarni yechib chiqdim. Chiqqanimdan keyin men aytdim, hech narsa emas ekan, o'sha diplomatiyaga topshirsam ham bo'lar ekan-ku dedim-da. E mayli, endi vaqt o'tdi, javoblari chiqibdi. Endi Buxorodan yana Toshkentga kelish kerak. U paytlar avtobusda borib kelardik. Avtobusga minib shundoq keldim jahon tillariga. Kelib eng tepadan qidiryapman-da o'zimni. Birinchidan. Endi aytyapman-ku, ishonch 1000. O'sha payt. Birinchini ko'ryapman, yo'qman. Ikkinchi ko'raman, yo'q. Uchinchi ko'raman, yo'q. Qanaqa qilib? O'zimga ishonchim susayib ketyapti. Men oldinda hali 700 kishi bor. Men 3-chida o'zi xapaman-da, nimaga 1-chi emasman? 7 ga borganda mayli endi 7-chi o'rin bilan kiribman o'sha payt. Nimaga o'shanda ham tarix fanidan unaqa tayyorgarligim zo'r emas edi. Buni tan olaman. Men chunki matematik bo'lganman-da o'zi. Matematikada kuchli edim. Tarixni 5 baho uchun o'qirdim. Men sizlarga rostini aytaman. Umuman olganda mayli 7-chi o'rin bilan kirdim va shunda bir haftadan keyin Amerika Qo'shma Shtatlarini elchixonasi tomonidan tashkillashtirilgan baxtimga O'zbekiston Davlat Jahon tillarini qoshidagi Markaziy Osiyoda birinchi marta yagona Westminster xalqaro universiteti ochildi Toshkentda. Va bu universitet u davrda juda ham bir yuqori mavqeidagi universitet edi. Birinchidan yagona universitet edi va u yerga kirish juda ham qiyin edi. Chunki juda ham saralab olingan edi o'quvchilar va u yerda darslar hammasi ingliz tilida o'tiladigan bo'ldi va o'qituvchilar Amerikadan kelib dars beradigan bo'ldi. O'sha universitetda prezident granti sovrindoriga aylandim va o'qishga qabul qilindim va o'sha universitetni ochilish marosimida tasmasini O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov bilan rahmatli bilan birgalikda men kesganman o'shanda lentasini. Juda ham chiroyli davr bo'ldi o'shanda. Biz alohida binoda o'qir edik. O'sha yerda ham starosta bo'lganman. Yana shu narsani aytib o'taman. Borgan sinfimda agar sinfkom yoki starosta bo'lmasam, u sinfdan ketishga harakatda bo'lardim. Shu darajada nima deydi? O'zimga nisbatan bir e'tiborni xohlarmidim? Yoshligimda shunaqa bo'lganman. Tushunyapsizmi? Yoshligimda. Hozir unaqa emasman. Hozir ancha o'zimizga kelib, ancha anglab nima qilib. Lekin bu unchalik yomon narsa emas ekan. Yoshlik davri uchun.
maktab davri uchun siz e'tiborga talabchan bo'lishingiz kerak. Shunday bo'lsagina siz o'zi bilasizki e'tibor talab qilyapsizmi? O'zingizni o'zingiz hurmat qilyapsizmi? O'zingizni yaxshi ko'ryapsizmi? Shundagina boshqalar ham buni tan olishadi, boshqalar ham sizni yaxshi ko'rishni boshlaydi. Shu narsani esingizdan chiqarmang. Boshida negativ qarashligi mumkin. Keyin tan olishni boshlashadi. Kulishadi ustingizdan. Oxirida tan olishadi. Nimaga? Chunki siz e'tibor talab qilyapsizmi? Bu mas'uliyatni miyada his qilyapsizmi o'zingiz? Ki, shuncha odam qarab turibdi menga. Demak, men o'shanga yarasha bo'lishim kerak deb. Kerak bo'lsa, o'zingizda yo'q bo'lgan ko'nikmalarni ham hosil qilishni boshlaysiz. Mana sizga komfort zonadan chiqish degan narsa mana shu bo'ladi. Westminster'ni bitirib, men u yerda xalqaro huquq yo'nalishini tanlaganman va Westminster'da o'qiganmiz. Neft kompaniyasida ishladim, Kanadaning neft kompaniyasida. Magistratura yo'nalishi bo'yicha balkim siz bilarsiz, Oxford universitetidan taklif kelgan edi. Вот va o'sha meni hayotimdagi yana bir katta bir yutuq bo'ldi. Rahmat Mirshod aka, shunaqangi bir kuch energiya olyapmanki sizdan. Aziz o'quvchilar, suhbat yoqayaptimi sizga? Rosa. Bir soniya bo'lsa ham mana shu insonni bolalikiga, yoshlik yillariga o'zingizni qo'yib ko'ryapsizmi? Siz ham xayolingizda xayolan Amerikaga borib kelyapsizmi? Yaxshi, keyingi savolga o'tamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismim Shirina. What we have to do in order to attract some good investors to our country? Wow. That's a very big question for your age, actually. Should I continue in English or? In English. In English. Yeah. Well, that's actually a really, really big question for your age, Shirina. Why? Because it's actually a very trendy question of today's economy. The government is actually doing lots of things today. The government is attracting lots of investors thanks to the new developments and the infrastructure they're building, they're creating in the country. Well, I think for the government, it's for the government, for us, well, especially for the youth, very potential youth and highly intelligent youth like yourself. Well, first of all, we need to be very transparent. We need to be open. We need to be honest. That's the most important thing, because every single investor would seek honesty in you. They would seek integrity in the country. Well, that's the very, very first and foundational principle that we have to apply in our country's economy. Okay? Menga eng yoqqan 3ta savolni tanlayman va ularga o'zimni kichkina sovg'am bor. Wow! Oxirida beraman o'shani. O'sha uchun ham iltimos, bir-biridan qiziq bo'lgan savollarni yaratishga harakat qilamiz. Be creative. Xo'p. Assalomu alaykum. Ismim Bilol. Hozir sizlar darsni boshlab aytib o'tdinglar. Siz 70 prezident bilan uchrashgan ekansiz. Qaysi prezident bilan uchrashuv esda qolarli bo'lgan? Ajoyib savol, Bilol. Prezidentlar bilan uchrashuvlar jarayonida har xil vaziyatlar bo'lardi. Imom Ali Rahmon bilan 1.5 soat o'tirib gaplashganmiz. Tojikiston prezidenti bilan. U paytda Rossiya prezidenti Medvedev edilar. O'sha paytda ular bilan ham ancha suhbat qurganmiz. Rafael Carrera degan o'sha payt Ekvador davlatining prezidenti. Ular meni ancha uzun suhbatga tortganlardi va suhbat jarayonida menga juda ham bir intellektual savollarni berganlar. Va prezidentlar orasida kim deydigan bo'lsangiz, nazarimda menda taassurot qoldirgan birinchisi bu Rafael Carrera, o'sha Ekvador prezidenti bo'ladilar.
ulardagi aura, ulardagi kuch, mana va ular tarafdan berilgan intellektual savollar mana haqiqatda bir ruhlantirgan o'sha payt. O'ylanib qolganman o'sha paytda. Har xil qiziq vaziyatlar bo'lardi. Men Eronning prezidenti Ahmadinejad degan inson bo'lardi, bilsanglar. O inson bilan men fors tilida gaplashishni boshlaganimda o'sha yerdagi xavfsizlik protokoli meni surgun qilgan. Ya'ni biz o'zi odatda kabinetimiz 27 qavatda edi. Plenarni zasedaniyalar, debatlar vaqtida yoki o'sha uchrashuvlar yoki majlislar vaqtida biz General Assambleya zaliga tushardik. Va o'sha zalda prezident xonasi bo'lardi. O'sha xonada o'tirib ishlar edik. O'sha prezidentlar o'sha xonaga kirishardi va hokazo. Mana o'sha Ahmadinejad bilan gapirayotganimni eshitib, bu xodim strategik xavfli va strategik bizga notanish bo'lgan tilda suhbat quryapti deb mani surgun qilishgan edi 27 qavatga qaytib va bir 24 soat davomida menga ruxsat yo'q edi o'sha prezident xonasiga qaytib kelishga. Shunaqa bir qaysidir ma'noda bir jazo bo'lgan edi menga. Shunaqa qiziq holatlar ko'p bo'lardi. Fors tilida gapirganingiz uchun. Fors tilida ular bilan suhbat qurganim uchun, hatto ingliz tilida ham emas. Va uchratgan insonlarimning orasida yana bir juda ham bir menda katta taassurot qoldirgan inson, ular prezident emas edilar, ular Arab amirligini tashqi ishlar vaziri Shayx Abdullah bin Zayd al-Nahyan edilar. Ulardagi aura meni juda ham bir o'ziga mahliyo qilib qo'ygan edi. Shunda oldimga kelganlar edi, ulardagi aura, ulardagi energiya menga urgan edi. Ularni gapirishlari, har bitta so'zi dona, dona qilib gapirishlari. Shu narsani ulardan o'rganganman. Va juda ham yuqori darajadagi tilda gapirardilar. Bu narsaga ham e'tibor berishni ulardan o'rganganman. Assalomu alaykum, yana bir bor. Ismim Shahriyor, boya ta'kidlab o'tganimdek, mana endi savolim, bu hozir o'quvchilar sifatida savol berdik. Endi biznesmen sifatida savol berib ko'rishga harakat qilaman. Hozirgi paytda bilsiz, agar biznes modelning juda ham katta rol o'ynaydi. Ya'ni har 8 va 10 yilda biznes model o'zgarib turadi. Hozirgi paytda bizning biznes modelimizni podpiska modeli deb nomladik. Ya'ni bu podpiska modeli insonlarga mahsulot sotish orqali pul ishlash emas, balki ularni jalb etish orqali va ularga ko'proq struktura ko'rinishida takliflar berish yordamida pul ishlash sohasi hisoblanadi. Va keyinchalik esa qanaqa biznes model bo'lishi mumkinligi, ya'ni yaqingi 8 va 10 yilda qanaqa biznes model juda ham taniqli bo'lishi haqida fikringizni eshitib qolmoqchi edim. Rahmat Shahriyor, ajoyib savol uchun. Inson qanchalik tajribasi ko'payadigan bo'lsa, u haqiqatda muvaffaqiyatli tadbirkor odatda bir kelajakni ko'ra oladigan darajada bo'ladi-da. Lekin kelajak shunaqa bir kutilmas bo'lib qoldiki, ya'ni kutilmagan darajada o'zgaruvchan bo'lib qoldiki, hatto manaman degan tadbirkorlaringiz ham bugungi kunda adashib qolishyapti. Agar men bugungi kunda siz atagan podpiska biznes modeli bo'lishini bilganimda edi 10 yil oldin yoki 5 yil oldin, men bu biznesni boshlagan bo'lardim. Demak, bilmagan ekanman. Tushunyapsizmi? Va ko'pchilik odamlar bilishmagan. Shunday ekan, bundan keyingi 10 yildan keyin bo'ladigan biznes modelni ham men sizga aytishim qiyin. Bugungi kundagi biznes modeling juda ham menga yoqmaydi. Labbay? Balkim o'ta qiyin va juda ham ko'p filtrlanmagan bir dunyoda yashayapmiz. Juda ham bor, mana bu blogging направлениясы, internet juda ham filtrsiz, nazoratsiz qolib ketdi. YouTube ustozsiz, nazoratsiz qolib ketdi. Darvozasiz shahar bo'lib qoldi internet bugungi kunda. Siz atayotgan o'sha podpiska modeli
afsuski bugungi kunda hukmron. Lekin buni umri uzun bo'lmaydi deb o'ylayman. Iste'molchi tayyor emas. Bunaqa bir podpiska modeliga tushunyapsizmi? Lekin vaqt o'tib iste'molchilar ham buni filtr qilishni boshlashadi. Internetda ko'rayotgan har bir narsasiga ishonavermaydigan bo'lishadi. Bu zamona ancha boshlanib qoldi, to'g'rimi, bugungi kunda. Lekin eng asosiy biladiganim shuki, klassika hisoblangan ilm olish hech qachon o'lmaydi. Uchib yurgan uylarda yashamaymizmi? Vertolyotda o'qishga borib kelmaymizmi? Suvda yuradigan metrolarda yurmaymizmi? İlim alış. Qay darajada ming yil oldin muhim bo'lgan bo'lsa, qadrli, qiymatli bo'lgan bo'lsa, bundan keyingi ming yildan keyin ham ilm juda ham muhim ko'nikma hisoblanishda davom etadi deb o'ylayman. Har bitta o'qigan kitobingiz sizni tafakkuringizni bitta kalibrga oshiradi. Mana shunday yuksak kalibrli yoshlar bo'lishingizni sizlarga tilab qolaman. Rahmat. Qadrli o'quvchilar, suhbatimiz yoqdimi? Ko'rinib turibdi yoqqani. Hozir barchangizdan intervyu olaman. Ko'rsatuv yakunida bizni tinglaganingiz uchun, savollar berganingiz uchun sizlarga ham rahmat. Mirshod aka, vaqtingiz kam bo'lsa ham ko'p ko'rsatuvlarni, demak, rad javobini berib, mana shu ko'rsatuvga kelganingiz uchun, o'quvchi yoshlar bilan dildan suhbatlashganingiz uchun, bilimlaringizni ulashganingiz uchun rahmat deyman. Sog' bo'ling. Katta rahmat sizlarni ham mana shu uchrashuvga taklif qilib, mana shuncha chiroyli tadbirni tashkil etganingiz uchun sizlarga ham katta rahmat aytaman. Minnatdorman mana shunday imkoniyat uchun. Haqiqatda ko'rsatuvni boshlayotganimdek, bu davraga kirib kelganimda o'zimni yoshligimni esladim. Xulosam shuki, haqiqatda Muhammad al-Xorazmiy axborotlar maktabi bejizga nom taratmagan ekan. Shunday ekan, mana shu sizlarni bo'yningizga yuklatilgan imij mas'uliyatini bundan-da mustahkamlashga harakat qilishingizni va sizlarni kelajakda global liderlar orasida ko'rishni tilab qolaman. Sizlarni ko'rib biz hamisha faxrlanib yuraylik. Qadrli yurtdoshlarimiz, buguncha tayyorlaganlarimiz shular edi. Salomat bo'ling.